Assalomu alaykum hammaga. Dona so'rayotganlarga mana. Optima dona oyoq kiyimlar bozorimiz ochildi, yangi, xudo xohlasa. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor. Akamiz Zoom bilan qo'yib qo'yamiz, bemalol. Aka, bemalol kiravering. Мужской lar bu. Narx aytilmagan, narx aytmaymiz ham. Bemalol telefon qilib so'raverasizlar, lekin birinchi qo'l arzon ishlar. Sifatlari joyida, arzoni, qimmati, holatiga qarab, voy, мужской, женский, детский hamma yo'ldan bor. Xudo xohlasa. Bozorga ham kelishaveradi. Bozorda ham kelishaveradi albatta. Qani, ochilgan assortimentlar yo'q bular. Bitta termagansiz. Yeva ham bor. Ikkita konteyner. Xohlasangiz u tomondan kelsangiz ham bo'ladi, bu tomondan kelsangiz ham bo'ladi. Ne qaraysiz o'zi? Tepasiga yozib. Yozib berilgan Optima dona oyoq kiyimlar. Hammaga rahmat.